Assalomu alaykum, hurmatli Sharofiddin kanali obunachilari. Mana bugun 25 26 mart, hafta kuniga payshanba, 2026-yil Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani payshanba mol bozoridan съёмка larimizni chiqarishga keldik. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Iloji boricha savdolarni olamiz va aniq narxlar chiqarishga harakat qilamiz. Odam ko'p, odam rosa ko'p, qo'y ham, mol ham rosa ko'p kirgan. Mana bu taraf sigirlar, simmental bor ekan, российский, shved, joydori, hammasidan bor ekan bu yerda. Qani, Otabek? Tanlab bemalol kelib olaverasizlar. Mana bu tarafga boqma qo'chqorlar, mana bu taraf, narigi tarafiga qo'chqor, katta qo'chqorlar, зотка bo'ladi. Bu taraf qo'zi bozorlar. Mana shu hozir boqmalardan ko'ramiz. Boqma qo'chqorlar narxlarini hozir ko'ramiz. Boshladik. Ertalab kelib. Qanchadan so'raldi bular? Ikkalasi bir joyda 9,5. Ikkalasi bir joyda 9,5. Tish buzmagan hali bular. Bo'ldi shekilli, mana egasi. Tish buzmagan qo'zi qo'chqorlar, ikkalasi bir joyda 9,5 million so'raladi. Lekin boqiladi hayitgacha, nasib bo'lsa, Xudo xohlasa. Qurbonlikka olib boqamiz deyishadi. 9 million 500 ming so'm onasi. Yaxshi boqsa bo'ladi, suyakli. Bering, bering. Baraka topsin, Olindimi bular? 5 demanga hozir 48 berdingiz-ku. Sotildimi? Qaysi birov sotdi? 5, 5. 5 millionga sotildi. O to'rtta edi. Ikkitasini berdim. Beshtasi, ikkitasi turibdi. Ha. Sanotakni qo'yi. Hammasi ko'ring. Badani ham yaxshi. Yaxshi. Yungi olingan. Buni oling. Sanotakniki ikkilanma. Davom etamiz. Bular nechi bo'lib qoldi narxi? Qo'chqormi? 3,5 million bo'lib, 3 million 550 berilmadi. Tog'a, izi bormi bular? Izi bor. Uyga bormi? Izi bor. 20 ta bormi? Qayerda qo'ylar dedingiz? Sangardak. Sang o'zi Sangardagi qo'ylar ekan. Telefon nomer qo'yamiz. Telefon nomer o'g'ilda edi, aytardim. Qanchaga bermadingiz mana buni? Buni 5 million 50 so'rayapman, 5 million 100 berdim. To'rtta edi. Bu ketdi, 5 million 100 ga ketdi. Bunisi 5 millionga so'ralgan ekan mana. 4 bilan 8ga berman, bobojon. 4 bilan 8 ga berilmadi. Berilmadi. 4 bilan 8 ga berilmagan qo'zi qo'chqor. Hali tish buzmagan. 4,5 bo'ladi. 4,5 so'raladi. Yana biza so'rab boraveramiz. Quloq soling, siz bir narsa qilib Holatiga ham qarangda, sal suyakligi uchun olyapman. Go'shti yo'q, o'zidan bilib turibsiz-ku, o'shanga Shu qo'yga go'sht yo'q. Go'sht yo'qmi shu qo'yga? Hozir endi o'sha go'sht yo'qda, so'yalab turibdi. Hozir shu yerga so'yaman, shu pul bo'lmasa sizga подарка yuboraman. Tog'a, nechi so'rayapsiz? 45. 4,5 million so'raladi. Bittasinimi? Bittasi 4,5. Bizlar tushunmagan. 4,5 million so'ralabdi. Berilmadi. So'rayapman, xola. Yana davom etamiz. Boqma qo'chqorlar. Aka, bu qancha bo'ldi? Allohimdan to'g'ri so'raman. 4,5. 4 million so'raldi. Yurib bo'lmaydi. Odam ko'p, qo'y ham ko'p kirgan. Mana. Mana tarafda yana kattaroq variantlari bor ekan. Shularni ko'ramiz. Bular tish buzganmi? Yo'q, to'qmi. Hammasi. Tish buzmagan, endi tish buzishga kelib qolgan ekan. Buni ko'ringlar. Savdosi bo'ldimi, aka? 5,5dan savdo bo'ldi bir joyga. Bir joy 5,5. Bermadi. Nima qilasizmi, o'zini oling rasmga. Bir joyga 5,5dan bermadingiz, ha? Bir joyga 5,5dan berilmabdi. Boqishga tayyor. Qo'zi qo'chqorlar tish buzishga kelgan. Mana shu buva boqqanda. Mana holatlari. Qayerda qo'ylari bular? Gazarak, ha? Gazarakdan ekan. Sen bittasini tishini ochib ko'rsatamiz, bittasini ko'raylik. To'xli bular hammasi. Bittasini ko'raylik. Mana shuni ko'raylik. Mana. Ha, endi keldi tish buzishga mana. Bering, aka. 5,5 million bir joyga beradi. Telefon nomer qo'yamiz, uyiga yana bo'lsa iz. Yo'q, yo'q, oxiri shu. Oxiri shumi? Tugadi, aka. Mana shu yerda bitta ko'zi olinibdi. Bu qo'zi qanchaga olindi? 27. Urg'ochimi? Erkak. 27 ga olinibdi mana. 27 ga olinibdi mana shu qo'zicha. Mana ko'ringlar. Olingan variant chiqib qoldi, ko'ramiz. Sharofiddin uz kanalidan. Sharofiddin qanday, yaxshimisiz? Zo'r, zo'r, zo'rmisiz? Qancha bo'ldi? Mana 5 million 600 bo'lyapti aka. 5 million 600. Men sizda подписка m bor sizga. Bo'ldi. 5 million 600 bo'ladi. Mana ertalabdan akaga aytyapman, endi mayli 6,5 ga oling deyapman, 5 million 600 qolib turibsizlar shu. Bir tichqon. Sog'liqmi bu? Sori, Qisir, ha? Qisir. Qisir ekan, so'yishga bo'ladi. Bo'ladi. Necha kilo variantni go'shtga bor? Men bir 50 ga yaqin расчет qilyapman. 50 ga yaqin deysiz. O'zim Ha, chiqib qoladi, badani yaxshi ekan. Badani yaxshi. Ha, ishingiz omad, Sharofiddin aka. Bo'ldi, Sharofiddin uz kanali bugun xudo xohlasa chiqadi. Layklarni bosib, поддержка da bo'lib turingizlar. O'zini ham aka bir ko'p bola farqda. Qanchadan so'radingiz? So'raganimda sotaman. Ha, so'radi. Joyda 9,5 bo'lyapti. Shu bir joyga 9,5. Tish buzmagan ha? Tish buzmagan ha? Tish buzmagan. Shu yerga qo'zilar. Mana ikkovi bir joyga 9,5 Kerak olib ketar. so'ralabdi. Mana ko'ring holati. Ha, mana bu sizlar sal pastroq tushganda nimasi ham bor. Yelkalik Holati. Qo'chqorlar mana ko'rindi mana. Bir joyga 9,5 dan so'ralabdi. Ikkitasi. Xo'sh, yana nima? Kelib qo'yishib turib edi. Savdo bo'lyaptimi bular? Qanchaga? 9 million 600 ga savdo bo'ldi. Ikkalasimi? Ha, Hisarskiy parada. 9 million 600 ga ikkalasi savdo. Bag'asi 70 kilo qo'y bo'ladi. Uyda bormi bobo yana izi? Izi bormi uyda? Bor bu qo'ydan. Telefon nomer qo'yamiz. Qo'yaylik, uydan sotilib ketadi. 517 96 57 91lik. Ha, 91lik 500 17 517 96 57. 96 57. Qayerda qo'ylari? Ha, Deno Moskva kolxozidan. Topdingizmi bu? Mana ko'ringlar. YouTube'ga qo'yiladi. Sharofiddin uz kanalidan. Biz esa yana davom etamiz, hurmatli obunachilar. Savdo bo'ldimi? Qancha bu? 4 million 800. 4 million 800 mana shu qo'chqorchamiz bo'lgan ekan, berilmabdi mana holat. Sharofiddin uz kanali. 5 million 900. 5 million 900 ga olindimi? 5 million 900 ga olingan ekan. Xo'sh, yana ko'ramiz. Bozor narxi qildimi bironta? 45 qilyapti aka. 45. 45 qilyapti. 45 qilinayotgan mana qo'zi qo'chqorlar. 45 dan qildimi? Yo'q, buni 53 qilyapti. Buni 5 million 300 qilibdi. Narigisini 4,5 million qilibdi. Mana sizlarga yana boqishga tayyor olib borib bemalol boqasizlar. Qanchadan bo'liblar? 5 dan deyapsiz aka. 5 dan deyapsiz. Savdo bo'ldimi bu? Savdo bo'libdi. Qancha? 44 dan so'rayapmiz. 4 million 400 dan so'ralibdi mana. Bularchi? 10,5 so'rayapti. Ikkalasi. Ikkalasi 10,5 millionga berilmadi. 5 million 250 dan so'raldi. Tish buzmaganmi? Buzmagan. Tish buzmadi. Boshqalari yo'q. Lekin imini shu bittasi bor. Shunga 80 ming so'm beraman. Savdo qilyapsizmi? Savdo bo'lyapti aka. Qanchaga? 7 million 700 ming eloh xalq so'ragan ekan, shu pulga menga ber deyapman. Bermagan. Ha, bermagan pulingizga bering bobo deyapman. Yoshi nimadi bu? Yosh chori. Chori ekan. Mana olib borib bemalol so'yasiz. Semiz qo'y. Semiz ekan badani. 105 kilo chiqib tarozisi. Taroziga 105 Ha, kilo. o'zlari aytyapti og'zim. 105 kilo taroziga mana shu chori qo'chqor qilingan ekan, taroziga chiqqan ekan. Bobo bering olay. Mandan 8 kilo og'ir bo'ladi. Egasi aytyaptilar, bobomiz mandan 8 kilo shu qo'chqor og'ir chiqdi. Lekin o'zingiz boqqanmisiz? Ha, Juda zo'r boqib borku, badani rosa to'la ekan borku. Mana savdo bo'layotgan joyi ekan. Qancha so'rayapsiz aka? 4 million 300. Mana shuni o'zinimi? 4 million 300 ga mana shu so'ralyapti mana. 4 million 300. O'zi qo'chqorimiz. Juni olingan, borib so'yishga tayyor. Badani yaxshi. Yana davom etaveramiz. Mana bu yerlarga Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani payshanba mol bozoriga kelsanglar, qo'chqorlar boqmalarini zotga oladiganlar tanlab olaverasizlar. Bu yerda rosa ko'p kiradi. Rosa ko'p va zo'rlar kiradi, zo'rdan zo'r kiradi. Bu savdo bo'ldimi aka, mana bu qo'chqor? To'g'a, bu savdo bo'ldimi? Yo'q, bo'lgani yo'q. Bo'lgani yo'qmi savdo? Tish buzmagan ha? Tish buzgan. Shishak ekan, tish. Shishak savdosi. Necha baho qo'yapsiz? 6,5 egasi narx qo'yibdilar mana. Bulardan yana davom etamiz. Bularichi? 7,5. 7,5dan baho qo'ygansan. 7,5dan. Cho'rimi nimadi? Ko'zimi? Hali ko'zi ekan. Cho'riday bo'lib turibdi mana do'stlar. Hurmatli obunachilar, mana holat. Tish yormagan, ha? Tish yorishga kelib qolganda, endi tish yormagan, tish yorishga kelib qolgan. Bular qanchadan bo'ldi? 6dan so'rayapmiz. 6 milliondan bir joy so'raladi-da, boqmalar. Boqma qo'zi qo'chqorlarmi hali? Boqma qo'zi qo'chqorlar mana 6 milliondan go'sht yo'nalishida boqiladi. Bir joy so'raladi. Berilmadi. Sizlar yana optim joyidan nechidan bo'lsa ol deyapsiz? 5ta. 5dan ha? Sizlar necha so'rayapsiz? So'raganim yo'q, 5dan bo'lsa oldim. 5dan bo'lsa ol deyapsiz. 5dan. Yana davom etamiz. Mana bu yerlarda gigantlari bor-ku, gigantlari, zo'rlari bor. Mana kelinglar. Tog'a bular qanchadan bo'ldi? Savdosi 68 68 yoshi nimasi? Qo'zi. Hali qo'zimi? 68 tayyor so'yish. Bulari hammi? 7dan bo'lyapti. Bulari 7dan bo'ladi mana. 6800, 7 million ana shuni atrofiga sotildimi? Mana bunisichi? Bu badan rost. Mashalloh. 7,5 qildimi? 7,5. Tarozi qilganmisiz? Tarozi qilinmagan ekan, lekin rosa boqilgan ekan. Boqqanga rahmat deydi-ku. Bunday boqishni o'zi bo'lmaydi. Men o'zim ham qo'y boqaman. Shunaqa qilishni o'zi bo'lmaydi. Bular qanchadan bo'ldi? 5,5dan. 5,5dan deyapsiz. Savdo bo'ldimi? Savdosi bo'lmadi 5,5dan. Lekin qo'y rosa ko'p kiribdi bugun. Mana o'zi to'laydigan qo'chqor narxi nechi pul bo'ldi? 7 deyapmiz. Yoshi nimami? Cho'rimi? 7. Savdo bo'ldimi? Nechi? 6,5 ga berildi. Savdosi bo'libdi. Baraka bo'ldimi bobo? Nechiga? Qanchaga bobo? 65 550 ga mana shu qo'chqorimiz baraka bo'ldi. Chiroyli turgan ekanmiz. Badani yaxshi. 6,550 ga. Qancha go'sht qiladingiz? 45 kilo qiladi. So'yasizmi bor? Az bir oldim. Ularga yigitdan oling. Mana. Zakonni qilib olib 5,5 qilib. Boqma qo'chqor. Yoshi nima bu? Yosh qo'zi, qo'zi. O'zimi? O'zi. Necha baho qildi aka? 5,5 million qilyapti aka. 5,5 million qildimi? 5,5 millionga berilmabdi. Odamni ham oling endi. 1,5 5,5. Rossiyadagilar ko'radi. Badani yaxshi aka. Badani yaxshi. Badani 7 oyda men yeyapti aka. Necha bo'lsa berasiz? 6 million bo'lsa beraman. 6 million, 6 dan pastga ham bitadi. Bitadi, 6 dan pastga ham bitar ekan. 5 bo'lsa beramiz. Ha. Ha. O'zini bitta oling, YouTube'da chiqardim. Ha, YouTube'ga chiqadi, xudo. O'zini oling, o'zini oldim. Sharofiddin uz kanalidan ko'rasizlar. Bugun chiqadi xudo. Yana odam sharmanda. Yo'q, nima sharmanda bo'lasiz? Bu yerga bu ana u. Ha, o'g'irlab olib chiqqaningiz yo'q-ku o'zingizdan. Inoqala ko'radida. Mayli ko'rsa, Inoqalaga ham salom aytib qo'ying. Salom aytaman. Inoqalaga ham mana shu akamiz salom aytib o'tgan ekanlar. 5 million akajon. Yezib o'tiribsan, o'zing ham bilib o'tiribsan. Mayli, taylab ketdim, biroq Yana achiqqan bor-ku, bu oshib ketyapti. Qancha so'radi? Qara, hozir so'rab o'tiribsan, yezib o'tiribsan. Uchalasi. Na birovni oldirasan. Uchalasi bir joyga 5 millionni tish buzmagan qo'zi qo'chqorlar. Taylab ketdim, biroq suribdi. Hurmatli obunachilar, biz sizlarga endi katta qo'chqorlar, zotga, to'yga olinadigan qo'chqorlarni ko'rsatamiz. Mana bu tarafda rosa ko'p. Payshanbaga keling, tanlab oling. Aka, men jon bermang deyapman. So'rayapsiz. Qanchadan? Qanchadan? 2 million bo'lyapti. Ikkalasimi? Nima, tish buzganmi bular? Bu shishak, bu chori. Bu chorimi? Bu choriga chiqqan bu shishak. 12 million ikkalasi bo'ladi. Mana bu savdo bo'lyapti. Yana savdo bo'lyapti. Birovni rizqini birov yormaydi. Buni har kimga nasib qilgan. Qancha so'ralyapti? 72 so'rayapti. 7200. Choriq million, ha, choriq. 200 ga choriq qo'y. Tarozi qilingan. Tarozidan 100 kilodan oshiq chiqadi. 100 kilodan oshiq chiqadi, tirik vazn. Tirik vaznga chiqadi. O'zi keyin qancha go'shtga qancha chiqadi deysiz? 60larga boshqa. Boradi, lekin bo'lmasa ham ancha boradi. Bunisichi? Baqirmaydi, baqirmaydi balam. Men dedim kerak. 78 bo'ladi. 78 so'ralyapti. Yosh o'zimi hali? O'zimi? 7800 so'ralyapti. Odam ko'p, endi ekran yaxshi ko'rmayapmiz. 7 800 000 so'ralyapti. Mana shu o'zi qo'chqor. Juni olingan, badani rosa zo'r. Necha kilo go'sht qiladi? Bor so'yasizlar-da. Qancha kilo? 70 bor. 78 bo'lyapti. Bloger. 78, 7 800 000. Bugun Sharofiddin uz kanalidan chiqadi. Hojiniki. Hojini ham oling. Zo'rmisiz? Har doim borku, o'zingiz ko'rsatib turasiz borku, rostdan. Qayerda olib kelasiz bunaqalarni sizga qo'yil borku. Ular yoshi nima edi, ma'lumot bering. Endi panjaga tushar aka bu. Panjiga? Panjaga chori. Bu panj aka. Bu chorimi? Bu chori ekan. Bu ikkalasi panji. Ikkalasi panji. Bu ikkalasi panji. Ikkalasi 10 millionda, buni 2 million, 12 million boqib qo'yapman aka. Bu ikkalasi 10 milliondan. Bunisini 12 million. Mana zotga olaman deganlar uchun borku, Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani payshanba mol bozoriga kelsangiz, mana zotga qo'chqorlarni istalgan turini topib olasiz borku. Mana ko'ringlar holatini. Mana oldini zotga borku, juda yaraydigan ekan borku. Bo'ylari 90 dan o'tadi, 95. 90 desa ham 95 ga keladi mana. Telefon nomer qo'yaylik. Buni oshig'i chiqadi baribir. Buni oshig'i chiqadi, bemalol oshig'i chiqadi mana. Ko'ringlar. Zotga hozir sezon boshlanyapti. Qanchaga olindi bu? 11. 11 millionga olindi. Qisirmi? Qisir. 11 millionga olindi. Shunaqa holatlarni araga qo'shib ketaveramiz-da. Telefon nomerini qo'ying. 90lik, 90lik 350, 350 50 59. 50 59. Denodi qo'ylari? Denodi qo'ylari mana. Yana agar shunaqa zotga so'rasa topib berasiz, ha? Izi bor, ha? Bo'ldi. Holatlari zo'r. O, mana. Asta. Ana shunaqa holatlar bo'ladi. Bu borku, bozor shunaqa holatlar. Mana bu akamizdan yana chiqaraylik. Bizmayomizdan. Qaysini savdo qilyapsiz? 7 million. Mana bunisimi? 7 million. Sharofiddin uz. 7 millionga savdo bo'layotgan mana qo'zi qo'chqor. Juni olingan. Borib yana boqamiz desa ham ketaveradi. So'yamiz desa ham bo'ladi. Zotga so'rasa ham bo'ladi. Zotga olasizmi? Zotga so'rayapsiz. Zotga so'ralyapti mana. Buni qancha so'radi mana buni? 8,5 deyapman aka. 8,5 deyapsiz, ha? Yoshi nima? Shishak nima? Shishak endi uryapti. Shishak chiqayotgan ekan. Aka beraman. O'zingiz qiynalasiz, lekin rahmat ekan qo'yapman. Deydi. Baraka bo'lgan joyini ko'raylik yana sizlarga. Baraka bo'ldimi? Baraka bo'ldi bu. Mana shumi? Qanchaga? 7,5 million. 7,5 millionga mana baraka bo'ldi. Baraka bo'lgan joyida. Biz esa yana davom etamiz. Mana bu yerda yana gigantlari bor ekan. Bu nima o'zi reklama qilyapti? Qancha ekan bu narxi? 10 million. 10 million deyapsiz? Bor, javob kelay. 10 million deyapsiz. Savdo qancha bu? 8,5. Panjimi? 8,5 million. Chorigacha. Choriga chiqdimi? Choriga chiqqan qo'chqorimiz 8,5 million so'ralyapti. Egasi 10 million baho qo'yibdilar. Biz esa davom etaveramiz. Yana sizlarga ko'rsatishda harakat qilamiz. Akaga 300 ming kamiga berdiring. Yo'q aka, 300 ming. O'zi to'g'ri 9,5 berasan. Bering 9,5 bering aka. Ketdimi? Qaysi birov? Mana shumi? Yoshi nima bu? Chori. 9,5 ga savdo bo'ldi mana. Akalarimiz manimcha zotga oldi, ha? Zotga olindi. Bemalol kelasizlar. Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani payshanba mol bozoridan zotga olaman degan qo'chqorlar rosa ko'p. Savdo bo'ldimi ular? 9300. 9300. 9300 zo'r boqilgan. Tog'amiz постоянно mana shunaqa chiroyli chiroyli qo'ylarni olib chiqasizda, tog'a. Sizga osh bo'lsin. Barakasini bersin, savdosini. Olindimi bular? Qanchaga olindi? Qancha tog'a? 12 bo'lib, Bunisi 12 millionga olindi. Shu araga qo'shib beraveramiz. Ha, ko'rasiz, Sharofiddin uz kanalidan cho'zilib ketdi, 20 minut bo'lib ketdi borku. Qanchadan bo'lib beradi? Ha, 54 ga qoldi, 54 ga 66. 54 bunisi. 54 66. 66. Yosh nimadi? Chorimi? Hali shakam chiqmagan. Ko'zi to'qmida bu. Ko'zi. Hurmatli obunachilar, bizni kuzatishda davom etinglar. Laykni bosib qo'llab-quvvatlanglar. Qancha ketdi dedinglar? Boya oldik, esdan chiqdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, layklarni bosib qo'llab-quvvatlanglar. Obunachilar, biz sizlarga endi qo'zilar narxlari ko'rsatib Bozor. Marga bor. Просто mana shu maslavoyka arpani ko'p yem qo'y, onasi qo'shib yem qo'ygan, yeb qo'ygan. Sal yemlab tur. Ona bo'lami bu? Yo'q, ona bo'lmas. Qancha so'ralabdi bu? Aka 23 savdo qilyapti. 2 million 300. Qo'chqormi? Urg'och. Qo'zilar narxlarini chiqarishda davom etamiz. Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani payshanba mol bozoridan. Qanchaga olindi bu? 3,5. Savdo bo'ldimi bular? 28 dan 28 dan mana savdosi bo'libdi, berilmadi, ha? Berilmadi. 3 million 100 qilyapti. Mana 3,5 qilyapti. Bir 3,5 million qilyapti. Qaysi 3 million 100 qilyapti? Qizilda. Shu qizil 3 million 100 qilyapti. Do'stlar, 3 million 100 qilayotgan qo'chqormi? 3 million 100. Ular qancha bo'ldi, tog'a? 58 bo'ldi aka. Ikkalasi bir joyga 58. 58 bir joyga 58 bo'lsa, holatini ham ko'ringlar. Hammasi o'ziga yarasha holatda bo'ladi. Yangi bog'ni Ularni borib faqat dalaga boqish kerak yoki tomorqa agarodga qo'yib qo'yib, yemnalik qo'yib qo'yish kerak. Qiyin. Shuni qilmasangiz tez o'zgarmaydi. Yana davom etamiz. Yana davom etamiz. Bular qancha so'rar mana bu? 34 ga olindi. Yo'q, sotaman. So'ralim 34 bo'libdi savdosi. Uyda mana shuncha qo'zim bor edi, mana qo'yganimga qimmat deyishdi ko'pchilik. Mana mana holat. 50 ming 3 ming beraman shunday sizga. Qancha so'raldi? 4 million 50 so'rayapti. 43 bering dedi. 4 million so'raladi. Alloh olim baraka topasiz. Berilmadi. Bular qanchadan Ikkalasini 83 so'rayapti, berganim yo'q. Ikkalasini 83. 8 beray dedi. 4 bilan 150 dan ikkalasi so'raldi. Dekabrski qo'zi. Qo'chqor hammasi. Ha, ikkalasi erkak, bitta urg'och. Bo'ldimi? Sharofiddin uz kanali. Bermaysiz aka. So'rayapsiz. Ko'ringlar. Aka 43 bering. 43 bering deyapti. Mana. Mana. Ko'ringlar o'zlaringlar. Ochsangiz gaplashamiz. Qarang. Nimaga bilan chiroyli qilib ushlab turibsiz? Narxini bilaylikchi. Qanchadan? 5 milliondan. 5 milliondan deyapsiz. Savdo qancha bo'ldi? Bo'lgan savdo 42 dan. Qo'chqormi ular? 42 dan qilingan qo'zi qo'chqorlar. 42 dan qilingan qo'zi qo'chqorlar narxlari berilmabdi. Mana qo'zilar narxlari sizlar uchun. Qancha so'rayapsiz? Odam hamiga vaznat Qancha so'ralabdi aka? So'ramayapti. 3 million so'ralabdi, ha? Erkak. Mana 3 milliondan so'ralabdi, mana erkak qo'zilar. 3 milliondan aytyapti. 2,5 million so'rayapti. Mana aytilayotgan ekan. Mana bularchi? Bir boshdan 3 milliondan so'rayapti. Bir boshdan 3 milliondan mana ko'ring. Berilmabdi. Yo'q, pastga tushyapti, sotiladi. Sotilar ekan, alpasga savdosi bo'ladi. Bu qanchaga borib qoldi oxiri? Ha? Bu qancha bo'ldi? 25-26 dan so'raladigan qo'zilar. Urg'ochimi bular? Urg'ochimi bular? Erkak, to'rtovi ham erkak. Sotmadingizmi? Yo'q. Berilmadi. Bu qancha bo'lib qoldi? 29 bo'lib qoldi. 29 dan 29 dan realni bo'ldi. Ha, mana men ham ishonaman, sizlar ham ishoninglar endi menga qo'shilib 29 dan bo'lib. Sharofiddin uz kanalidan. Sharofiddin uz kanali. Bular qancha bo'ldi? Bular aka 3,5 dan deyapti. 3,5 deyapti. Necha savdo bo'ldi? 65 ikkalasi bir joy savdo bo'ldimi? 3250 dan. Mana ko'ryapsizlar, o'rtoqlar, do'stlar, hurmatli obunachilar. Men sizlarni yaxshi ko'raman, sizlarni foydalaringizga ishlayman. Demasdan buyog'iga. Qarang. Uzun jumani, Denov jumani bog'lagan akamiz ana Sarasiyo payshanba bozoriga keldilar mana aka. Zo'rmisiz? Qanchadan bo'ldi mana bu qo'zilar? Bularda 3 million, 3 milliondan pastroq so'rayapman. Men o'zim 3,5 dan boqib qo'yapman aka. Bir joyga. Bir joy. Bo'to'di qo'zilar. Qo'chqor aralash. Hammasi qo'chqor. Hammasi Biron to'rg'asi yo'q. Отдельно sotilgani bormichi bir dona? Bir dona ham sotdim, ikkita ham sotdim. 32,5, 33 sotdim. 2,5 33 dan shunday. Ko'ringlar. 32 dan ham sotdim. 3 oylikdan o'tgan qo'zilar, ha? 3 oydan oshgan. 3 oydan oshgan, 4 oylikka yaqinlashib qolgan qo'zilar. Telefon nomer qo'yaylik, yana ketadi. Yo'q, telefon nomer shart emas. Shart emas, sotilib ketadi deysiz-a? Uyda bormi yo'qmi? Ko'p bizni ko'p. Ko'p. Chiqaraylik uydan borib. Yo'q. Olib ketadi, mana ko'ringlar. Mana shu qo'zilar. Sharofiddin uz kanalidan ko'rasizlar. Mana shu qo'zilar. Haftaga chiqadi. Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani payshanba mol bozorida qo'zilar narxlari. Mana qo'zilar narxlarini chiqarishda davom etamiz. Qanchadan bo'ldi qo'zilar? So'rayapsiz. Uchtasini qaysi birovi? Bu uchovini nechidan so'radingiz? 31 dan berilmayapti, uchalasi. 31 dan so'ralyapti, berilmayapti. Qo'chqormi uchalasi? O'ngay boshdan orqaga. 31 dan so'ralgan, berilmabdi. Sizlarga endi dona-dona dehqondan olishga harakat qilamiz. Dehqonning narxlarini bilaylik, baribir qiyin masala dehqon topish. Qancha bo'ldi bobo? Savdosi. Savdosi qancha bo'ldi? Bu qancha bo'ldi mana shu? Qancha bo'ldi? Ikkovi 7,5. Ikkovi 7,5 so'raldi. Biz ikkovi 7,5 so'raldi deb. 4 oyda oshgan, 5 oylikka yaqinlashib qolgan qo'zilar. 5 oylikdan ham oshgan o'xshaydi. Mana savdosini iloji bor Sharofiddin uz kanali. Savdo qilyapsizmi? Qancha so'raldi? 6,5. Ha? 6,5, 63 ham so'rayapti. Ikkalasi. Qo'chqor, ha? 6,5, 63 ham so'ralayotgan ekan, ha? Nimasini ko'raman? 5 oylikka borib qolgan, ha? 5 oylikka borib qolgan. Mana musofirdagilar ham ko'rsa, mana bozor narxlari mana shunaqa narxlar. Bu qancha bo'lib qoldi? 3 million bo'lyapti aka. 3 millionga urg'och qo'z. 3 million urg'och qo'z bermadingiz, ha? Aka, necha so'rab qoldilar? Ha. Uyda mana shunaqa qo'chqorlar bor menga. Shularni qo'ygan edim. 33 dan qo'ydim, hammasi qo'chqor edi. 3 ta urg'ochisi bor. O'zimda ham bor edi sotiladigan. 5 oylik yetib qolgan qo'zi. Qanchadan savdo bo'ldi? 34-35 dan savdo bo'lyapti. 34-35 dan savdo bo'ladi qo'chqor qo'zilar. Ko'ringlar. Ular qanchadan bo'ldi? Egasilar. Kechkilar. Savdosi nechi bilan bo'ldi bular? 4 million 300 dan bo'lyapti bir joyga hammasi. Bir joyga 4 Qo'yga qizma, men mol olaman faqat. To'xta, menga mol olib beradi. Savdo bo'layotgan ekan, berilmadi. 4 million 300 dan chiqsa beriladi. Obuna bo'lib qo'yinglar, davom etinglar. Biz sizlarga endi Ona bola qo'ylardan chiqarishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'lingizlar.